Treyder o'rtog'imiz. Treyderlar ham kezga o'ynaydimi, o'rtoq? Endi bekorchilikdan savdoga kirib qo'yib o'ynaymiz-da. Banga kirib qo'yaman. Banga kirib qo'yib. Sen necha kun berdi man? Necha kun qoldi o'zi? 13 kun. 13 kun. Qarang, o'rtoq, bo'pti. Xudo xohlasa, yaqinda stream boshlayman, bilasiz a? Ha. Hozir shu videoni Instagramga qo'yaman. Ha, qancha layk yig'sa, uy, bu akkauntni qarang, qancha layk yig'sa, akkauntingni berasan menga. Instagramda. Да, Instagramda qancha obunachi bilan layk yig'sa. Ja, mashincha layk bo'lib ketsin demayman. 10 mingta layk bo'lsa, o'sha akkaunt sanga. Shu ichidagi skin, pikin, hammasi. O'sha agar 10 mingta layk yig'adigan bo'lsa Instagramda. Xo'p. Mana shu akkaunt sanga, man baribir vaqtim olib qo'yapti. Sen mandan yaxshi o'ynaysan. Stream qilaman deyotganing uchun, misol uchun, gazim bosish kerak ekan bu. Подписка 5,5ga o'zimizga qildi. Подписка beradi. Xudo xohlasa. Atigi 13 kun vaqtimiz bor ekan, to'g'rimi? Ha, 13 kun. 13 ko'p kun. Ko'p emas layk bor. 10 mingta layk, 3 mingta obuna bo'lsa bo'ldi, всё, sanga jigar akkaunt bor. От души. Xudo xohlasa, siz bilan 10 kundan ko'rishamiz. Shu yerdan jigar.